Алейкум, азиз дослар, барчага хайрли кеч. Здравствуйте, дорогие друзья, всем добрый вечер, доброй ночи. Бугунги эфирмизи Orient Motors биринчи шоурумидан олиб борамиз. Дорогие друзья, сегодняшний наш эфир будем проводить в нашем первом шоуруме, где мы начинали свою деятельность, который находится на Северном вокзале в здании Макро. Assalomu alaykum, xayrli kech. Hammaga assalomu alaykum, barchaga xayrli kech do'stlar. Xo'sh, bugun mana shu shourumimizda bor avtomobillar haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Bu yerda mana Bilaljon ham sizlarni ketdilar. Bilaljon kelamiz bugun efir olib boramiz. Va mana shu salonimizda, shourumimizda bor avtomobillar haqida qisqacha ma'lumotlar berib, narxlari haqida va avtomobil o'zi haqida qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib, savollaringizga javoblar berishga harakat qilamiz. Дорогие друзья, сегодня будем показывать автомобили в наличии, которые находятся в нашем шоуруме Orient Motors, который вот находится на Северном вокзале рядом, в здании в Макро. Вот, сегодня будем рассказывать об имеющихся автомобилях в этом шоуруме и отвечать на ваши вопросы. LX570 был автосалонымызда, афсуски йок. Котта салонымызда бар LX570. 14-й йилда ишлаб чыгарылган. Уны кейинги эфирлерде албатта көрсөтүп, маалымат берип отамыз. Хоп, башлайбыз. Мана көчөт турган автомобилдерден башласак, көрүп турганыбыздай, каршымызда Mercedes-Benz E200 автомобили. Форматик эмесби бу? Жок. Орка привод. 2016-й йилда ишлаб чыгарылган. 52000 километр пробега бар, яны ки 52000 километр масафы басып өткен. Жүдәм чыралы, мана көрүп турганыбыздай. Нархы 57000, тепада мана панорамалары ям бар. Салонларын хоз машина тоқтасын көрсөтөмөн. Мен тоздан көрүшүлө мүмкүн, жүдәм чыралы. Автомобилде караңгы пайтта салонларын hiç көрсөтмөгөндүк. Хозир мана шунака имкониятыбыз бар. Шу имкониятан пайдаланып мана. Жүдәм светин өчүрүп алайын, Дилмуратке. Ichkaridagi svetni o'chiring. Assalomu alaykum. Internet ozgina bizni xijolat qilib qo'yapti. Mana saloni juda ham chiroyli o'rindiqlarimiz, Koja Alcantara sport o'rindiqlari juda ham chiroyli avtomobil. Qulay shahar uchun o'zi umuman mana qarasanglar, orqa farlari ham 222 S-klass 222 ga o'xshab ketadi. W222 kuzovidagi S-klassga. Juda ham qulay avtomobil. Orqalari ham keng, bemalol xos qorong'i sal ko'rinmadi. Mana shunaqa zo'r model. Kimga qiziq bo'lsa, Orient Motorsga tashrif buyurishingiz mumkin. Mana shunaqa ajoyib avtomobillardan ko'rib tanlab ketish imkoni bor. Xo'p, davom etamiz. Keyingi avtomobilimiz Bilaljon nima edi? Ha. Kia K5 avtomobili 2020-yilda ishlab, 2021-yilda ishlab chiqarilgan, 5000 km masofa bosib o'tgan. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan-a bu? O'zbekistonda o'zimizni o'sha Kia kompaniyasini O'zbekistondagi trading sistemadan olib qo'yganmiz. Bu mana bu salonimizda trading sistemasi mavjud, ya'ni avtomobillarni olib kelib, o'rniga boshqa avtomobil olib ketsangiz bo'ladi. Aynan Orient Motor showroomi o'sha birinchi filialida mana shunaqa imkoniyat bor. Xo'sh, K5 ochib yuboringlar kalitini mana. Mana shu yerda kaliti. Siz kalitini ham ko'rsataman. Bir daqiqa, mana. Juda ham chiroyli avtomobil, hozirgi kunda O'zbekistonda ommabop bo'ldi, o'sha Malibu'laga adashmasam konkurent bo'ldi desa ham bo'ladi, ko'p do'stlarimiz mana shu avtomobilni tanlashyapti. Kaliti ham juda ham zo'r, Kia Carnival kalitiga o'xshab ketadi. Kia Carnival, mana Kia K5, Kia Seltos'larning ham kaliti xuddi shunaqa, faqat Carnivallarni bu yerda zavod qiladigan hamda eshiklarni ochadigan funksiyalari bor. Avtomobilimiz atrof, ya'ni o'sha to'rtta oynasi ham круговой тонировкасы бор. Ha, ruxsatnomalar bilan. Voy, salonni qarang, chiroyliligini mana bu ajoyib bir. Bunisini ko'rmagan ekanman. Bu eng oxirgi komplektatsiyasi, ya'ni GT Line komplektatsiyasi degan avtomobil. O'rindiqlarimiz elektroprivodda, isitish hamda sovutish funksiyalari bor. Rul isitish funksiyalari ham richagi qaranglar, ajoyibligini. Samolyot richagiga o'xshatib chiqarishgan. Bu yerda mana elektron tablo, klimat kontrol, panorama tom, xullas juda ham bir ajoyib avtomobil. Kimga qiziq bo'lsa mana bunaqa imkoniyat ham bor, bemalol kelib shu avtomobilni xarid qilishingiz mumkin. Agar hozirgi kunda necha ming kilometr probega? 5900 kilometr masofa bosib o'tgan ekan. Agar o'sha avtosalonda qutki kelmasa, misol uchun
hozirgi kunda agar sal qiyinroq bo'lgan bo'lsa, bu avtomobilingizni olish mana shu variantni ham bir ko'zdan kechirib ko'rib chiqsanglar ham bo'ladi. Начинаешь автоблогерадан, сила обзор особ более доматтила, директно интимас язила. Окей, не мне кочеги чкуалдила, коронавку салон не крило. Хоз сал кочедем кита уште машина мыс барли гучун, шо автомобиль хакдем кскаче мал мод бериш карарколдик ушан учун ташкардамс. Биаде Audi Q7 автомобиле, учу 6 литрли двигатель оз вахтаде. Да я мама баб богем, да, да, если сам вообще кимин саказ, кимин он токузен чил, кимин саказ, кимин токузен чил, да, раса мама баб богем автомобиль. Автомобилем с кимин саказен чил, если я пчкарл, не? Бурюз 17000 километров масса бас вот, кен. Кузов лара тазе, я не юл транспорт ход саларда, катнеш маген. Алдлем курстаман. Биксинон фарале. Кимин сак, вообще кимин саказ, кимин токузен чил, если леда босе. Mana shu avtomobil juda ham ommabop bo'lganda, endi O'zbekistonga kirib kelgan payt juda ham katta. Ochvoringlar. Bu avtomobilimizni ham tonirovkaga ruxsatnomasi bor, ya'ni old hamda orqa oynalari qoraytirilishiga ruxsatnomalari bor. Hozir mana Bilaljon kaltini olib chiqsalar, ichlarini ko'ramiz. Avtomobil quattro sistemasi bilan jihozlangan, ya'ni постоянный полный привод deyiladi rus tilida, ya'ni doimiy ravishda to'rtta g'ildirak harakatga keltiradi avtomobilni. Avtomobil saloni qaymoq rang charm bilan jihozlangan. Mijozimiz ustidan anaqa nakitkalar qilib qo'yibdilar. Hop, mana juda ham zo'r mamentlari. Adashmasam, bu yerda aquaprint bo'lsa kerak. Xo'sh, juda ham chiroyli avtomobil. 117 000 km masofa bosib o'tgan. Panorama tom. Mana bu joylari esa qaymoq rang Alcantara bilan jihozlangan. Juda ham zo'r, o'zi umuman Audi автомобиллары, айнан ман Q7-ли, жуда ҳам зор ишлаб чиқарилган, ўша quattro системалари айниқса Audi компаниясини оммабоб жуда ҳам. Кабинет хос. Ман деди. Хўп, mana shunaqa avtomobilimiz narxi? Narxi 27000. 27000 экан нархи, 2008-йилда ишлаб чиқарилган, 117 000 км масофа босиб ўтган. Жуда ҳам зор. Q7 3.6 литрли атмосфера двигатель билан жиҳозланган, quattro системаси билан. Адашмасам, 270 тами отқича бунда? Атрофида. Хўп, яна бир ажойиб автомобил, BMW X5 35i автомобили. X-Drive, яъни бу ерда ҳам полный привод, жуда ҳам чиройли автомобил. 2017-йилда ишлаб чиқарилган. 42 000 км масофа босиб ўтган. Комплектациясы жуда ҳам зор, ҳозир ичларини бир қатор кўрсатиб ўтамиз. Автомобилимиз нечи миндис километр масофа босиб ўтган? 42 000 адашмасам. Ҳозир мана кўрсам 40. Ҳозир яна айлантиринг. 42681 километр масофа босиб ўтган. Акустик тизимимиз Harman Kardon, жуда ҳам зор, ўша BMW компаниясини топ акустик тизимларидан. Панорама том, мана хоз. Энди буларда Sky Lounge бўлмаган-ку, лекин мана панорама ойналари, томлари бор. Kia K5 нархи 42,5 000 экан. Узр, эсимдан чиқиб қолди. 42,5 000 бошлангич нархи, энди кесанглар яна машина ёқса, албатта нархи ҳақида яна суҳбатлашамиз. Мана мана кўринишга эга автомобил, жуда ҳам зўр. Комплектациясы мана ҳаттоки торпедка қисмлари, эшик қисмларини тепа қисми, барчаси мана шу чарм билан жиҳозланган. Мана бу контур ёритиш тизими, бу ерда адашсам ранглари ҳам ўзгартирса бўлади. Хўш, состояние автомобиля мана ҳозир кўрамиз. Маънисиз жуда ҳам зўр. Мана бу ролик орқали мультимедиа тизими бошқарилади ва мана шу мультимедиа тизимида автомобилнинг барча ўша созламалари мавжуд. Сиз спортивный прибор 320 тот кучига эга автомобилимиз мана horse powers, яъни мощность, қуввати 320 км, крутящий момент 400 ньютон-метр. 320 тот кучига эга автомобил жуда ҳам тез. Хўп, 360 градус камералари ҳам бор-а? Да, бор. Хўп, мана ҳозир кўрсатаман. Ишин ёп форсис. Ишинларда автодоводчиклар. Окей, BMW X5 бу, X6 мазафуски ёқ. X5 ҳозирча бор. Мана кимга қизиқ бўлса, камера заднего вида, мана 360 градус камералари. Хуллас, мана шунақа ажойиб автомобил. Мана ричаги ҳам ўзига хос BMW
juda ham chiroyli ishlangan, ayniqsa hozir X7, X6, X5 avtomobillarini yangi modellarida bu xrustal simon qilib ishlab chiqarilgan, juda ham zo'r. Xo'p, tarpetka bu yerda mana podlokotnikki ochiladigan avtomobil holati juda ham zo'r. Xo'p, ikkita zonali klimat kontrol, old o'rindiqimiz isitish funksiyalari, ya'ni ikkala old o'rindiq isitish funksiyasi, multimedia tizimimiz disk o'qiydi hali. Bu paytda hali diskli bordi, hozirgi kunda disk o'qish funksiyalari olib tashlangan ko'plarda va sportivniy elektronniy tablo. Avtomobil narxi 72 000. 2017-yilda ishlab chiqarilgan. 42 000 km masofa bosib o'tgan. Equinox'imiz afsuski yo'q hozir. Kelib qolsa albatta uni ham ko'rsatamiz. Xo'sh, mana bu yerda rejimlarni o'zgartirgan holatimizda mana bu yerda Comfort, Sport, Eco rejimlari bor. Mana Comfort rejimda ranglari o'zgaradi, tabloni mana dizayni ham o'zgaradi, Sport Plus. Bu ham S-Plan ham o'chiradi mana. 72 000 avtomobil narxi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol kelishinglar mumkin, rullari mana. Xullas, juda ham zo'r avtomobil. Xo'p. Yana davom etamiz. Endi ichkariga kirsak ham bo'ladi. Mashinani chetroqqa olib qo'yinglar. Xo'sh. BMW, mana bu yerda ham zo'r. Mana bu yerda mana drive'ga qo'ysak, D yoni yonib turadi. Sportga o'tkizdik. Mexanika, ya'ni o'sha tiptroniklarda. 72 000 bu 750 million 760 millionlar atrofida bo'ladi. Juda ham zo'r avtomobil. Ko'rinishi ham chiroyli, yurishi ham zo'r, ammo old qismini qaranglar, hozir tashqaridan ko'rdik. Bitta parkingga mana knopkani bosamiz, parking holatiga keladi. Kimga qiziq bo'lsa, mana bemalol tashrif buyurib, avtomobil haqida endi to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. O'rindiqli elektroprivodda eslab qolish funksiyalari ham bor ekan. Xo'p, avtomobil probegi 42 000 km masofa bosib o'tgan avtomobil. BMW X5 35i 320 ot kuchi buni. Texnik 320 ot kuchi ham beradi. Xo'p. Ko'rsin yana ustini til mana usti. Rangini qaranglar zo'rligini. Choko rang, jigarang sifat o'sha choko deymiz-ku, o'zimiz xalq tilida aytganda. Ya'ni o'sha shokolad sifon, jigarrang rang, juda ham chiroyli. Mundoq qarasanglar qop-qora qorong'ida. Assalomu alaykum. Hoybekuch, Lexus 570 bormi? Narxi nech pul? Lexus 570 2014-yilda ishlab chiqarilgani bor. 19 ham bor. 19 kelib qoladi u ham. To'g'rimi yurgan? U ham kelsa ko'rsatamiz. EQS 580 ham olib kelasizlarmi? Xudo xolisa olib kelamiz. Rangi choko, jigarang sifat rang mana. Xo'sh, davom etamiz. Endi showroomga marhamat. Esingizda bo'lsa, Instagram sahifamizni boshlaganimizda, ya'ni o'zim Instagram sahifani yuritishni boshlaganimda mana shu fonda avtomobillarni videoga olib, avtomobillar haqida ma'lumotlar berardik. Mana shu yerdan o'zi umuman mana shu showroomdan Orient Motors o'z faoliyatini boshlagan va shu bilan bir qatorda Kamina ham mana shu showroomda o'z faoliyatini boshlagan, aynan video blogging sohasida desak ham bo'ladi. O'zimni bloger deb hisoblamayman, lekin mana shunaqa bir sohaga kirib kelishimizga mana shu binoda boshlaganmiz. Xo'p, davom etamiz. Kirib kelishimizda 2ta X7 BMW X7 40i avtomobillari bir xil, juda ham zo'r. Yangi aytasan? Bittasi 2020-yilda ishlab chiqarilgani bor va 2021-yilda ishlab chiqarilgani bor. 172 000 narxi. 177 000 narxi. So'ralib yana M paketda, ya'ni bamperlari, yon qismlari barchasi o'sha M, hattoki paroklari ham bor. Bu parok ko'plarda kelmaydi, tushunib ham. Parogi ham bor. Disklarni qaranglar zo'rligini. Xo'p, adashmasam 22 dyumli diskli M yozuvlari bilan mana tormoz nakladkalari. 172 000 2020-yilda ishlab chiqarilgani, 177 000 2021-yilda ishlab chiqarilgani. GLS ham bor, hozir uni ham ko'rsatamiz. Elektromobillar ham bor, AQC-lar bor. Bemalol kelishinglar mumkin. Один из лучших обозревателей надо на ТВ, брат. Спасибо большое. BMW yoki Mars, ikkalasi ham. X7 40i bilan X7 50i da pulida qancha farqi bo'ladi? Ancha farqi bo'ladi. Chunki ikki xil dvigatel va albatta u dvigatellarni quvvatlari ham ikki xil bo'ladi. Shuni hisobiga narxlari ham o'zgarib turadi. Rasamoshkasida farqi bo'ladi, ya'ni boshxona to'lovlarida. Orqa qismi
Сету, вообще зор. Кайсы бірні көрамыз, бұнымы? Бұнымы? Таллелі. Чап, йоке, он. Ең қымбат машинаны көрсетейін. Бұл салонымыздегі ең қымбат машина 177 милли BMW X7 автомобилі. Хоп, қайсы бірін таллейміз? Қайсы бірін ішіні көрамыз? Бұнымы? Йо, бұнымы? 2020 елдегісін ой, 2021-сін ой, машинасын еген, оң тараф. 2021-і еңгісін ойчамыз. Бұл қайын, кейін анағызда фарқылар кен. Бұл Nightback қоры, көлкөлі, өд неккен қарын? Әбет, дем Nightку. Мәні Мамедлер. Аха, чықыл екен. Бұл, оң тарафы. Black Pan, Piano, оң біттасы дұл, оң тараф мәні. Қаны, кәліт, берін кәліт, кәліт, кәліт. Мәні кәліті. О, X7 Аннака ажойиб калти бор, зарядка қўйиш керак экан, Булолжон зарядка қўйишни унутибдилар. Мен бу функцияларни кўрсатишга, энди бу функцияларнинг ичида автомобилни завод қилиш, пневмо подвескасини кўтаришлар бор. Хўп, автомобилнинг техник жиҳатлари. Автомобилимиз 3 литрли турбо двигател билан жиҳозланган, 340 тот кучига эга, полный привод, яъни X-Drive. Эслатиб ўтаман, BMW, яъни 4та ғилдирек автомобилни ҳаракат келтириш тизими, яъни ўша полный привод тизими BMW автомобилларида X-Drive номи билан номланади. Mercedes modellarida formatik, tormatik, Audilarda esa quattro tizimi bo'lib nomlanadi. Xullas, mana avtomobil ichiga o'tamiz. Avtomobil ichki qismi to'liq jigarrang charm bilan jihozlangan, eshiklarimiz, hattoki torpeda qismlari ham to'liq charm bilan qoplangan. O'rindiqlarimiz elektroprivodda, isitish, sovutish, massaj hamda eslab qolish funksiyalari bor ekan. Bismillah. Avtomobil juda ham кейін жүддейін күлей. Мәні бұ, декоратив ставқалары. Ажайып, лакированный йоғач бөлі, натуральный йоғач бөліді. Бетті аквапринт амаз. BMW Mercedes автомобиллары асосан оригинал, яны йоғач білін ішлешеді. Иншаллах, насып кісі кетті болып, сәнім, оламан шы машинан әке, вады берімен. Илоам еткеніз кейсін, барчамызгі шынақ ажайып автомобилдір. Иншаллах, насып кісін илоам. Hozir X5 avtomobilni ko'rsatganimdek, X7, X6, X5 avtomobillarini oxirgi modellarda, aynan 2019-yildan boshlab chiqqan modellarida rechagimiz, bu ham o'zi opsiya hisoblanadi, ya'ni qo'shimcha pul evaziga, qo'shimcha to'lov evaziga zavoddan qo'yiladigan, o'rnatiladigan narsa. Mana ko'rib turganingizdek, xrustal, ya'ni olmos simon qilib ishlatgan rechag, ichida X yozuvi bor, aynan X modellarida chiqqani uchun va mana bu мультимедиа тизимимиз бошқарув панели эса ажойиб бир ойнасимон қилиб ишланган. Буни энди албатта кўрсатиб бераман ва мана бу роликимизга қаранглар, жо зўрлигини. Хўп, бисмиллаҳ. Зарат кўрамиз-а битта. Руль электроприводда кўтарилиб тушади. Яъни рулимизнинг баландлиги ҳаммасини электроприводда электрический қилиб, бемалол ўзимизга мослаб олсак бўлади. Хўш. Haydovchi uchun yordamchi displey, ko'rib turganimizdek, adashmasam 900 dyumli elektron displey, undan tashqari mana bu yerda ko'rib turganimiz bu datchiklar. Bu datchik haydovchi holatini doimo nazorat ostida olib yuradi. Uxlab qolish oqibatlari yoki yo'ldan nima deydi, ozgina ko'zimiz qochib qolsa ham mana shu datchik sizlarga ogohlantirishlar berib turadi. Akustik tizimimiz Harman Kardon, ya'ni hozirgi kunda o'sha meda BMW kompaniyasi ham top akustik tizimi. Xo'sh. Mana shunaqa ajoyib avtomobil. 12 dyumli sensor display bitta o'sha avtomobil sozlamalari, multimedia sozlamalari. Bu X7 ham gibrid qilib chiqarganlari bor, madashmasam yo'q. Окей, бунда ҳам автопилот бормы? Бунда адаптив круиз контроль бор. Бу ерда у автопилот деилмейди, лекин оша датчиклар ёрдамида оша йўл полосаси, йўл чизигини ушлаб кетиш ва дистрониклар ёрдамида автомобил олдида кетаётган автомобилга мослашиб, адашмасам 60 градусгача рулни ўзи буриб кета олади. Светофорларда олдида автомобил тўхтаса тўхтаб, билла ҳаракатланиб кетаверади. Хўш, автомобил нархи 177 000. Хоп, окей, бунда ҳам автопилот эттик. Руль телескопик борми? Тила телескопик қанақаси эди? Узр. Ўзингиз қанақа машина ҳайдайсиз? Окем, тила ўзимизни нима деди? Ички бозорда ишлаб чиқарилган ракеталарни ҳайдаб берамиз. Автомобил 177 000. Ҳимоя ёстиқчаси бор, албатта ҳимоя ёстиқ бор. Мана airbaglar автомобилда адашмасам 8 тадан кўп airbaglar бор. Мана ҳаттоки бетта рульда торпедка бу тараф
o'rindiqlarimizda yon taraflardan oyoqdan chiqib keladi. Narxi 177 000. Rulimiz M rul, ya'ni M paketda bo'lgani uchun M rullari bor. Multifunksional charm bilan jihozlangan, magnetron lepestoklari bilan elektronik rullari bor. Xo'p, 4 zonali klimat kontrol. O, 5 zonali. 5 zonali chunki hozir nimagaligini ko'rsam, 5-chi zonani. Aka arzon mashina ham bor albatta. Xo'sh, klimat kontrol sozlamalari, o'rindiq isitish hamda sovutish funksiyasi, bu yerda mana klimat kontrol tizimi o'zi qanaqa ishlash haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Avtomobil ichidagi haroratni, sizga kerak bo'lgan haroratni belgilab qo'yamiz va klimat kontrol tizimi ana shu haroratda aynan sizning zonangizda ushlab turishga yordam beradi. Xo'p, kreditga ham berishadimi debdilar? Nasiya savdo bor ekan. Oke, bu eng oxirgi full komplektatsiyasi 177 000 dollar. Hozirgi kunda showroomimizda bor avtomobil ichida eng fulli mana shu avtomobilimiz hisoblanadi. Xo'p, nima funksiyalari bor? Settings, general one driving mode, exterior, driver assistance, ya'ni o'sha haydovchi uchun yordamchi tizimlar. Safety and warnings, ya'ni o'zbekchasi nima bo'lardi? Безопасность. Безопасность. Mana. Bitta o'sha oldida kelayotgan avtomobil yoki odam chiqib qolsa, to'xtash o'sha diskroniklarni, mashinani tashqi ko'rinishini ko'rsataman hozir. Rasxodi necha debdilar? Rasxodi adashmasam 12 dan 15 litrgacha. Albatta o'zingiz yurishingizga, qanaqa yurishingizga bog'liq. Xo'p, slide collision warning, ya'ni yon tarafdan avtomobil kelib qolsa, ularni ham mana ko'rib turganimizdek, 30 km soatidan oshganimizda yonimizdan mashina kelib qolsa rulni olib qochadi, ya'ni o'sha nima deydi, saqlab qoladi avtomobilni. Yo'l chizig'i ushlab ketish, ya'ni liniyadan chiqib ketmasligingizga yordam beradi. Uni ham o'chirib qo'ysa bo'ladi albatta. Agar liniyadan chiqib ketayotgan bo'lsangiz, rulni shuni o'zining joyiga qaytarib, liniyadan chiqarmaydi. Liniyadan, ya'ni palosadan palosaga o'tish holatida orqadan mashina kelib qolsa, ana shu mashinani birinchidan betta qizil mana bu yerda slipoy zonalarimiz bor, ana o'sha yerdan ogohlantirish beradi va mana bu funksiyani, mana steering intervention degan funksiya bor. Buni yoqib qo'ysak, yonimizda sekund abgonga chiqqanimizda orqamizdan mashina kelib qolsa, rulni shunday qaytarib o'z joyiga qaytarib qo'yadi. X7 или GLS 60, qaysi biri yaxshiroq? Ikkalasi ham juda ham zo'r avtomobillar. Gentra bilan bir xil ichar ekan. Motori necha? X7 motori 3 litr turbo dvigatel. Olimsa ham yaxshi niyat qilib olaman. Ilohim yaxshi niyat qilamiz. Ilohim yaxshi niyat qilsak, albatta niyatlarimizga yetamiz. Ular juda ham ko'p hozir bilan yetib chiqishga vaqtimiz yetmaydi, chunki boshqa avtomobillar ham bor. Undan tashqari pneumo podveskamiz bor, ya'ni avtomobil kuzovini balandligini o'zgartirish. Xullas, vaqti zo'r avtomobil bu yerda, mana Type-C zaryad uchun, bu yerda bezprovodnoy zaryadkalar, simsiz termostakan, podstakanniklar, ya'ni stakan qo'yib, haroratni issiq yoki sovuqini ushlab turishi. Va eng zo'ri Sky Lounge. Mana. Buning ham elektromobillari bor albatta. Assalomu alaykum. Narxi 177 000. Hozir ham narsani ko'rsataman. Svetni qaliroq, bitta o'chiring. Ko'plar Sky Lounge so'rashadi. Sky Lounge bormi deb. Mana Sky Lounge. Nega Sky Lounge ligini hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Hozir mana svetni o'chiringlar Bilaljon. Tungi paytda shahar bo'ylab kelayotganimizda panorama qismi mana ko'rib turganimizdek ko'k ajoyib. Mana. Juda ham zo'r bir effekt beradi. Hozir oldi kamera ko'rsataman mana. Ko'rib turganimizdek bu ranglari o'zgaradi. Mana bu o'sha kontur rangiga moslashib, buni ham rangi o'zgarib turadi. Hozir rangini o'zgartiringlar, shuni o'sha dahshat chiqdi. Xo'z. Interior lighting. Aka, yaxshilab olinglar. Xo'p, mana rangini o'zgartiramiz. Xo'p, bu yerda hozir ko'k rang turibdi. Misol uchun mana mana qarang, rang ikki xildan qo'yilib. Tepani qaranglar, rangini juda ham zo'r. Hozir kamera albatta bu bor chiroyi yetkazib bera olmayapti, lekin dahshat. Gap yo'q lekin deymiz. Mana Bilaljon. Gap yo'q. Kech payt qorong'ida ketayotganda mana qaranglar, kichkina nuqtachalar bor. Mana shu nuqtachalar yonib, o'sha berilgan ranglar bilan salon ichini yoritib turadi. Juda ham zo'r. Mana bu salon bo'ylab yoritish tizimi, ya'ni konturni, освещение, kontur bo'ylab mana bu chiroqlarni ranglarini o'zgartirsak bo'ladi o'zimiz xohishimiz bo'yicha. Eng zo'ri mana shu.
Xo'p, mana shu ko'k qo'qmas. Bo'l, svetni yoqib yuboring, mashinani ich qolganlarini ham ko'rsizlar. Aqlli mashina, ja, sizlarga kreditga ham beriladi, bu savol javob berdi. Bisprovodni zaryad oladigan joyi bor, mana boya ko'rsatdik. Hozir svetni yoqsizlar, chiroq mana mana bitta bisprovodni zaryad oladi. Mashinaning tashqi ko'rinishini ko'ramiz. Lyukni oching chetdilar. Hozir mana lyukni ochamiz. Mana. Mana lyuk ochiladi. Mana shu yetgacha kelib to'xtaydi. Mana. Avtomobil tepa qismlari qora rangli Alcantara bilan jihozlangan. Juda ham chiroyli. X6 ni ham narxi eting. Bitta X6imiz yo'q, afsuski salonda X7, ikkita hamda X5 avtomobillari mavjud. Xo'sh, endi orqa tarafini ko'rsataman avtomobilni. Tepa. Keyin ko'rsamiz endi bugun yetarli. Ko'rsatdik. Orqa o'rindiqlarimiz elektroprivodda. Hammasi bemalol to'g'rilab olsak bo'ladi. Juda ham zo'r. Undan tashqari orqa klimat kontrol sozlamalari betga disk qo'yib, naushniklardan ovoz eshitib ketsak bo'ladi. Zaryad uchun Type-C razyomlari bor. Undan keyin mana bu yerda podstakanniklari hamda bitta ochsak, yana u narsalar solib qo'ysak bo'ladigan joy bor. Xo'p, endi avtomobilni boya aytib o'tgandek, nega 4 ta zonalik dedim. Birinchi zona haydovchi, ikkinchi zona old yo'lovchi, uchinchi, to'rtinchi zonalar orqa ikkita yo'lovchi va beshinchi zona bu uchinchi qator o'rindiqlar. Mana mana bu yerda tugmacha bor, mana bitta bosamiz. Mana old o'rindiq oldiga ketdi, orqada monitorlari ham bor ekan. Qaranglar. Mana bu orqa o'rindiqimiz, ikkinchi qator o'rindiq sekin oldiga ketadi. Apolni yotqizib qo'yman, men bor uzr. Ha, bo'ldi, u ham yaxshi. Orqada 3-chi qator o'rindiqimiz ham bor. 3-chi qator o'rindiqda bemalol 2 ta odam o'tirib ketsa bo'ladi. Mana bu yerda mana zaryadka uchun Type-C razyomlari bor, podstakanniklar. Xo'p, va orqada ko'rib turganimizdek, bu yerda mana klimat kontrol sozlamalari ham bor. Orqa o'rindiqlar uchidan hattoki 3-chi qator o'rindiqlarda ham klimat kontrol sozlamalari bor. Xo'p, Orient Motors sizlarga tegishli modellar, Orient Motorsda ish olib boramiz. IGTV'ga albatta joylab qo'yamiz. X5 obzor qiling, narxi qancha? X5 imiz. 70 nechta pul chiqdi? X5 72 ming X5 narxi. 3-chi qator mana hozir ko'rsatdim. Hattoki o'sha orqa klimat kontrollari ham bor. Plisoskasi bormi? Eshitdilar, o'sha avtodovodchik demoqchi bo'ldilar. Mana hozir o'shani ko'rsatamiz. Ketdi. Hattoki pardalari ham bor. Pardasi elektroprivodda. Mana bu tugmachalar orqali pardani tushirib chiqarsak bo'ladi. Va tepa qism oxirgi qatori ham oxirida ham mana ko'rib turganimizdek oynasi bor, tepasida panoramani davomi. Xullas juda ham zo'r avtomobil 3-chi qatorlari bilan. Mana 3-chi qator ko'tarilganda yana kichkinagina bu yerda bagajda ham joy bo'ladi. Orqa o'rinda orqa bagaj elektroprivodda, mana bu tarafi ham elektroprivodda tegib ketmasa, tegmas ekan. Mana. Albatta bemalol o'tirib dam olsa bo'ladi. X7 BMW X7 avtomobili. Yana bir zo'r tarafi bu yerda ko'rib turganimizdek, mana bu knopkalar, ya'ni tugmachalar yordamida 2-chi hamda 3-chi qator o'rindiqlarni ko'tarib tushirsak bo'ladi va mana bu tugmacha bor, funksiya. Bu funksiyamiz ko'p crossover vnedorojniklarda bor. Ko'rib turganingizdek, mashina baland, orqa qismi og'irroq yuk bo'lsa, masalan, uchun bagaj qismiga qo'yishda qiynalish holatlari bo'ladi. Mana bu knopkani bossak, ko'p aynan o'sha pnevmo podveska bor avtomobillarda bor. Bossak, orqa qismi oxirgacha mana o'tiradi va o'sha bagajga narsa solishimiz juda ham oson bo'ladi. Ha, uni ko'rsatdim mana 3-chi qator klimat kontrol sozlamasi ham bor. Ha, ko'pida bo'lmaydi, endi ham komplektatsiyaga bog'liq. Kimga qiziq bo'lsa, mana bunaqa avtomobilimiz ham bor. X7 ga juda ham ko'p qiziqib so'rashgan edi oldingi efirlarimizda, mana maxsus sizlar uchun X7 avtomobilini kichik bir obzori bo'ldi. Buni ham bitta ochib oling. Bu ham bir xil komplektatsiyada. Jigari ham, hattoki ichlari ham bir xil. Lazerni ham faralari. Faralari lazerni. Xullas juda ham zo'r avtomobillar. Hop, zo'r avtomobil haqida. Bu yerda yana 2 ta E200 avtomobillari, 3 ta E200, E200 formatik bunisi hammasi orqa privod. E200 formatik, ya'ni 4 ta balon tortadi va 2 ta E200 ning o'zi, ikkitasida panorama. Ha, bu E450 ekan, minbar zo'r 3 litrli dvigatel. Adashmasam 367 tot kuchi bilan, bu yerda 2 litrli. Undan tashqari GLB 180 X5 ni qib oldik. X5 ni boshida ko'rsatdik.
GLB 180 1.3 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan, 136 ta kuchiga ega, 3ta qator, bu 2ta qatorli bezprovodnoy zaryadkalar bilan juda ham zo'r avtomobil, qulay, kimga qiziq bo'lsa, mana 78 bu 2 qatorli. Narxi necha puldi buni? 3 qatorli. Nima edi bu? 76000. Narxi 76000. Xo'p, Porsche Taycan birma aka turbo tili Porsche Taycan juda ham zo'r mashina. Oke, siz obzor qila olmasgansiz, kamerani tinmay chayqatyapsiz tili. Endi iloji etdan betga yuraman, tekis ushab turish salpal qiyroq. X740i 3 litrli turbo dvigatellik. Bularni qachon ko'ramiz debdilar. Tushunmadim. Narxini ham aytib o'ting, 76000. Mercedes EQC Tourist, Mercedes kompaniyasining birinchi to'liq elektr dvigatelli avtomobili 408 ta kuchiga ega, 5.1 sekundda 0 dan 100 gacha tezlanadi. Aka, maza qildim, o'zingiz ham olgingiz kelib ketganini ham siz ham hammamizga nasib qilsin. Aka, omad, agar har doim ko'rayman sizni primoylaringizni. Rahmat kattakon, aytganingiz kelsin. Yoningizdagi oka chotga obzor qiladi, yonimdagi oka sizni mana salomlayotdi. Assalomu alaykum. Mana lekin mashinalarga gapiyor da, mashinalarga gapiyor. Borib ko'rsa bo'ladimi, olmasak ham bemalol kelib tomosha qilsangiz bo'ladi. EQC 2020-yilda ishlab chiqarilgan, 17000 km masofa bosib o'tgan, 92000 narxi. Xo'p, ichi avtomobil ichki qismi to'liq qora charm bilan jihozlangan, o'rindiqlarimiz elektroprivodda isitish funksiyasi bor, klimat kontrol distroniklari, adaptiv cruise control, akustik tizimimiz Mercedes-Benz audio. Orqa qismlari juda ham zo'r avtomobil, buni ham bemalol kelib tomosha qilib to'liqroq ma'lumot olib ketsangiz bo'ladi. Camry bormi? Oket bilan Camry adashib qolmadi, sotilib ketdi, yana yangi keladi. Lekin bularga gap yo'q. Bularga do'stlarga assalomu alaykum deymanda. Salom hammaga alanganlik, patishlarimizga. Boringlarga shukr mana. Sizlar uchun maxsus mashinaqa kechasi bo'lsa ham mana Bilaljon ham biz ham qo'ldan kelgancha efirlar qilamiz. Oke, bosavering, rahmat. Bitta to'liq zaryad bilan qancha yuradi? Bitta to'liq zaryad bilan 450 km masofa bosib o'ta oladi avtomobil. Undan keyin mana bu yerda ajoyib Kia Carnival avtomobili. To'liq 11 kishilik, 11 ta o'rindiqlik avtomobil. To'g'ridan to'g'ri Koreyadan yetib kelgan avtomobil bu. W222 bor, hozir uni ham ko'rsaman, juda ham zo'ri. Toyota 300 narxi 155 ming atrofida 3.5 litrli. Dvigatelligi 125 ming atrofida 4 litrlilar chiqadi. Ayrim vaqtlarda Makroni oldiga stankaga chiqarib qo'yardinglar, Tesla lana kimdir kirib ketsa nima bo'ladi? Yo'q, kim kirib ketmaydi, chunki bu yerda o'sha qo'riqchilar bor. O'zimiz ham qarab turamiz. Xizmatlaringizga rozi bo'ldim. Rahmat. Eng yoqqan mashinam lekin Kia Carnival mana siz uchun. Bugatti nima olib kelmagansiz? Bugatti albatta buyurtma asosida bemalol olib kelishimiz mumkin. Xo'p, Kia Carnival. Ichki qismi to'liq qaymoq rang charm bilan jihozlangan. Mana ham patsvetkalari ham bor, o'rindiqli elektroprivodda isitish, sovutish funksiyalari bor. Hattoki rulni ham isitish funksiyasi bor. 360 gradus kamera. Ko'rib turganingizdek, torpeda qismlari ham to'liq charm bilan jihozlangan. Juda ham zo'r. Xo'sh. Yana bir qiziq tarafi bu orqa eshiklarimiz elektroprivodda ochilishi. 3ta qator 1, 2, 3 va oldi bilan 4 ta qator. Orqa o'rindiqlarimizda ham isitish funksiyasi bor. Klimat kontrol sozlamalari bor bu yerda. Mana lyuki bor o'zini orqa tarafi ham, hattoki oldida ham lyuk bor. Bu yerda 220 voltli zaryadkasi ham, rozetkasi ham bor hattoki. Juda ham zo'r avtomobil. Kimga qiziq bo'lsa, mana bor, narxi 50 ming. Rasamoshkasiz, ya'ni bojxona to'lovlarsiz avtomobil narxi 50 ming. Kimga qiziq bo'lsa, mana bemalol tashrif buyuringlar. 2021-yilda ishlab chiqarilgan Kia Carnival avtomobili. Ha? Bir dona qoldi, oxirgisi. Kia Carnival full modeli 11 kishiligini fulli. Xo'p, bu yerda GLS Mercedes GLS 450 avtomobili. X7 ni konkurenti X7 bilan bir xil turadi. X6 o'zi qancha? X6 o'ziga qarab narxlari o'zgarib turadi. Carnivalda eshi o'zi ochilyapti-yu, yopilganda odam bo'lsa siqilib qolmaydimi? Mana hozir o'shani tekshiramiz mana. Mana eshi ochildi. Hozir Bilaljon o'z soliqlarini garovga qo'yib, hozir eshikni ko'rsatdilar. Endi eshikni yopdik. Mana. Bo'ldi, to'xtadi. Tingillab to'xtab orqaga qaytib ketdi. Salpal kuch bilan albatta, lekin uni qisib qo'ymaydi. Ko'rsin, to'xting, mana bu yoqdan ko'rsin, mana to'xtadi. Mana bemalol to'xtab, qo'rqmasa ham bo'ladi unaqa narsalardan. Qop ketdi, qo'l yo'q. Mana to'xtadi.
Ana juda ham zo'r. X6 o'ziga qarab. Xo'p, bu yerda Mercedes GLS 450 3 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan 367 ta ot kuchiga ega. X7 bilan bir xil klassda 3ta qator o'rindiq, pneumo podveskalari ham bor. Avtomobil ichki qismi jigarrang charm bilan jihozlangan. O'rindiqlarimiz isitish, sovutish, eslab qolish funksiyalari bilan jihozlangan. Akustik tizimimiz Burmeister. Mana ko'rinishi avtomobili juda ham zo'r. Hozir rahmat Bilal aka. Oyligingiz necha bo'ladi? Shunaqa o'zi ochiladigan eshiklarni o'zingiz qo'lingiz bilan ochib yopsangiz buzilib qolmaydimi? Yo'q. Mana shunaqa holatlar uchun Kia Carnival avtomobilida eshikni avtomat ravishda ochib yopilishini o'chirib qo'yadigan tugmachasi bor funksiyasi. Ana shu funksiyani ham bosib qo'ysangiz eshikni o'zimiz ochib yopsak bo'ladi. X7 kuchli emasmi? Kelasi ham juda ham zo'r. Uyog'i o'zi didga bog'liq. Kimga qaysi avtomobil yoqishi? Camry 2.5 gibrid necha pul bilan keladi? Full dedilar. O'ziga qarab taxminan bir 60 ming atrofida kelsa kerak. Yangisi restyling, hammaga nasib qilsin. Shuni 550likka qancha? Buni 550 emas, 580 bo'ladi. GLS 580 bo'ladi. U 200 mingdan qimmat yuradi. Chunki 4 litrli turbo dvigatel, 487 ta ot kuchi bo'ladi. 89 ta ot kuchiga ega. 508 kuchini beradi deydi. 508 kuchini beradi. Mana rullari, skorostni AMG rul, mana dekorativ stavkalari lakirovanный daraxt, но жалюзи сифат бўлиб очилади. Беспроводной зарядкаси бор, термо подстаканниклар. Хўп, бу тараф мультимедиа тизимимиз бошқарув панели. Пневмо подвеска, яъни автомобиль кузовини кўтариб тушириши, 4 зоналик климат-контроль, панорама, хуллас жуда ҳам зўр автомобиль. Автомобилимизда, бу ерда мана проекционный дисплей ҳам бор. Хўш. 5884 mil bosib o'tgan, 9000 10000 kilometrlar atrofida. GLS 63 emas bu 450. Bitta mashinadan necha foiz daromad qilasizlar dedilar. Ajoyib savol. Keyingi savol. 60 yilligicha qimmat bo'ladi. 60000 dollar asosan boshqasi bilan taxminan shunaqa. Mercedes S-Class S500 narxi qancha? S-Class S500 286000 W223 kuzovida. Boshqa viloyatlarga olib borib berasizlar dedilar. Albatta, evakuator xizmati ham bor, bemalol olib borib beramiz. Geliklar qolmadi. Xullas, mana zo'r avtomobil. Avtomobilimiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan, 21 yilda ishlab chiqarilgan. Kimga qiziq bo'lsa, mana narxi 172000 X7 bilan bir xil narxda. Hozir zarat qilib ko'ramiz. Bariking inson ekansizlar, erinmay ko'rsatasizlar. Alloh razı bo'lsin. Rahmat katta, aytganingiz kelsa. Hozir zat qildik. Multimedia tizimimiz juda ham katta monitor. Kia Carnival'da ham xuddi shunaqa, uzungina. Xo'p, 50 mingga yana qanaqa variantlar, vibrlar bor? 50 ming dollar atrofida vibrlarimiz. Bitta anaqa E200 avtomobili bor, 213 kuzovda. Okey, bitta savolda X7 ni X5-larda 40i, 35i nima degani shu aka hayron qolaman dedilar. Xo'p, yaxshi savol bo'ldi. Hozir bu kengisida javob beraman. Jamshidga ham savol bergan ekanlar, ko'rmay qolman. X7 bilan motori kuch bir xilmi? Yo'q, X7 40i 340 ta ot kuchi, GLS 450 367 ta ot kuchi, ya'ni 27 ta ot kuchi. Lekin biz ikkalasini solishtirganmiz. Lekin ikkalasini solishgan revoklarda bir xil. Ayo'g'li, bo'lmas sal tezroq aytdilar. Endi u yurishga ham, shopirga ham bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Balki. Yo, lekin ot kuchi tez, lekin. Dinamika BMW'ning kuchli bo'lishi mumkin. Xo'p, Alikulov savol berdilar, juda ham yaxshi. X7, X5larda 40 ay mana hozir bitta narsani ko'rsatmoqchiman, shu savollarga javob berib, avtomobilni ko'rdik. Hozir orqalarini alohida ko'rsan, shu savolga javob berib olaylik. 40 ay, 35 ay degan yozuvlar bu avtomobil dvigateli ma'lumoti, ya'ni 40 ay bu 3 litrli, 35 ay oldin atmosfera dvigatellarida, turbina dvigatellarida 3 litrli bo'ladi. Mana GLS-larda, Mercedes-larda, GLS-larda 450, ya'ni avtomobilimiz 450 degani bu 4.5 litrli dvigatelni, atmosfera dvigatelni kuchini beradigan dvigatel, ya'ni bu yerda 3 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan, lekin 3 litrli turbo dvigatelimiz atmosferali oldingi ishlab chiqarilgan dvigatellarni 4.5 litrligini kuchini beradi degan ma'noni anglatadi. Xuddi shunaqa X7 da ham. X7 40i, ya'ni 3 litrli dvigatel 4 litrli dvigatelni kuchini beradi degan ma'noni anglatadi. GT63 yo'q, bizda V qilib yo'q, buni unaqa varillatmaydi. Mutaxassis sifatida maslahat bering iltimos. BMW yaxshimi yoki Mercedes? Mutaxassis sifatida aytishim mumkinki, Mercedes BMW ham juda ham zo'r avtomobil, ikkalasi bir-biridan qolishmaydi. Bari BMW zo'r dedilar.
Qaysi biri yaxshi? Bumi yo Toyota'ning yangi vupiskasimi? Ikkalasi ham zo'r, lekin Toyota boshqa klass, Toyota sal bundan pastroq, Mercedes premium klass hisoblanadi. Toyota sal bitta pog'ona pastroqdagi klass hisoblanadi. Sizlar oyiga qancha pul olasiz dedilar, bu endi nima deydi? Sekret deymizmi? Sir. Yana kechqurun obzormi? Valijonov sizni kutyotdik, mana bizni eng nima deydi? Ashaddiy muxlislarimizdan Qodirjon. Bitta mashinadan sof foyda necha foiz dedilar? Bu savolga javob bera olmayman. Eng qimmat mashinamiz BMW X7 177 mm. Valijonov zo'r, rahmat. Xo'p, avtomobilimiz orqa qismiga o'tadigan bo'lsak, orqa o'rindiqlarimiz betta ham X7ga o'xshab elektroprivodli pardalari bor, orqa monitorlar, orqa o'rindiqlarga mana klimat kontrol sozlamalari va 3-chi qator o'rindiqlari ham bor. Mana. Biz ko'ramiz. X7da Escalade ham bormi yo'q? Escalade yo'q, afsuski. Mana 3-chi qatorda ham o'rindiqlar bor, 3-chi qatorda ham bu yerda shu orqani ochib oling. Hozir orqani ochib ko'rsatamiz. Lekin bu yerda 3-chi qator o'rindiqlari uchun X7 ga o'xshab klimat kontrol sozlamalari yo'q. Bu yerda mana orqada o'tirganlar bu knopkani bosib, mana bu 2-chi qator o'rindiqini tushirib, bemalol o'zlari chiqishlariga yo'l ochishlari mumkin. Xullas juda ham zo'r avtomobil bu ham. X7 50i bu 4 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan. Adashmasam 530 ta otkichiga ega bo'ladi. Qaysi? X7 50i. 50i 460 ta, M50i. M50i, ha, ikki xil varianti bor, ya'ni 4 litrli dvigatellarni. To'g'ri. Xo'sh. BMW bilan Mercedes solishtirish juda qiyin ish. Messi Ronaldo degandek, xuddi shunday juda ham zo'r solishtiruv bo'ldi, rahmat yordamingiz uchun. Mercedes Levalkov, ishlaringizga mat rahmat. Burxanovich nima savol berdingiz, ko'rmay qoldimmi yoki savolingiz kelmadi menga? Xo'sh, brat, prямой efirni postga yuklab qo'yasizmi? Albatta, IGTV'ga yuklab qo'yamiz. Assalomu alaykum. Qaysi bir yumshoq yuradi? BMW X7mi yoki GLS'mi? GLS sal yumshoqroq, lekin to'g'risini aytganda, BMW X7 umuman BMW avtomobillari sal pal. Endi kimga qanaqa to'g'risi, lekin ikkalasi ham zo'r. Bu mening fikrim. Mening fikrim BMW yoqadi. Endi bu aka BMW ashaddiy fanatlari bo'lgani uchun shunaqa deyaptilar, lekin bizning sohada bitta avtomobilni fanati bo'lish mumkin emas. Bir modelni fanati, chunki dildan aytganda, lekin ikkalasi ham zo'r. Xo'sh, Audi nega olib kelmaysizlar? Audi olib kelamiz. E-tron olib keldik. Q8 olib kelganmiz. Endi buyurtma asosida albatta xohlagan avtomobillarni olib kelishimiz mumkin. Akajon, gap yo'q, erimi tushuntirib beryapsizlar, Alloh razı olsun. Rahmat kattaga. Erimi bizni ko'rib o'tirganingiz uchun juda ham xursandmiz. Okey, omad charchamanglar. Rahmat. Assalomu alaykum. Okey, Mercedes ES klass ham ko'ringlar. Bular ES, ya'ni E klass. Mana 3 ta E klassimiz hamda tashqarida yana bitta E klass bor. E450 3 litrli turbo dvigatel 367 ta otkuchi, E200 184 ta otkuchi. Bu 187 ta otkuchi. Yilga farqi bor. BMW i850 degan mashinani M8 deydi bir xilligi, shu to'g'rimi? Xo'p, BMW 850i degani bu BMW ya'ni o'sha kompaniyasining 8-chi seriyasi, ya'ni BMWni 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi seriyalari bor, 6-chi, 7-chi seriyalari bor. Ya'ni bu sedan avtomobillari hamda X versiyalari bor, X modellari, X oilasi mansub avtomobillar xuddi shunaqa X1 dan X7 gacha chiqadi. BMW 850 degani bu 8-chi seriya oilasiga mansub bo'lgan 4 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan avtomobil, to'g'ri, ha. M8 xuddi shu avtomobilning M versiyasi, ya'ni o'sha sport versiyasi. Mercedeslarda AMG deb hisoblanadi, BMWlarda M nomi bilan ataladi, Audilarda RS hamda S nomi bilan ataladi. Mars, iloji bo'lsa kapotni ochasizlarmi dedilar. Qaysi birini ochinglar kapotni? Ha, bo'ldi, tushundim akam. Rahmat, doim e'tibor beryapsiz menga aka. Har doim sizga yozaman. Sardam javob berib kelasiz. Katta rahmat akam. Okay, sizlar ham dam olinglar, ancha charchagansizlar. Rahmat kattakon, juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum. Cadillac Escalade 2021 narxlari qancha atrofida? Ayta olmaymiz, chunki avtomobil olib kelmaganmiz. Salon kelsa albatta aytib o'tamiz. Necha pul o'ketdilar? Qaysi avtomobil? Xo'p, Yeshkalan keladigan bo'lsa, E450 avtomobil 2019 yilda ishlab chiqarilgan, 15 ming kilometr masofa bosib o'tgan, narxi 90 ming. E200 avtomobilimiz 2 litrli turbo dvigatel bilan jihozlanib, 197 ta otkuchiga ega, orqa privod. Avtomobilimiz 2019 yilda ishlab chiqarib, 17 ming kilometr masofa bosib o'tgan, narxi 64 ming va E200 avtomobili, yana Mercedes E200 modeli 19 yilda ishlab chiqarilgan, 1000 kilometr masofa bosib o'tgan, juda ham ajoyib komplektatsiyada, narxi 81,5 ming. 81,5 ming.
Конечно, автомобиль, да. Добрый вечер, сколько стоит? Которая из них сколько стоит? Можете, пожалуйста, отметить модель BMW BR. Аке был Мерс внедорожник, внедорожник, Рональдо Зор, Бентли, Растаможка деньги, Лебомите, Халхавар Мзьок. X7 сколько стоит? X7 21 года выпуска 177 тысяч. С растаможкой X7 2020 года выпуска 172 тысячи. Брат, аудитор на Арканчей, Творни Лоджи Васахозер, Ариент Мотор Шоурум, да, и Кота Шоурум, да, аудитор на 192 мимбар. Кизигримики на Оскорсама, X7 электронный сьок, Е-Олтмшчок, кизигримики на Оскорама, Эпика йок, Ока Нечпул, Ока, Ока Саксон, Бриарами, Енге, Минкилометр басып өткен. Тест драйвге ішке омесілам, махош керек емес жоқ. X7 чыралы, X8 жақында шығады. Асосан BMW Мерс ме деймін салынды. Қазір екінде шынақа. Аке Дилшот, яхшы мәлі тілі. Аке Дилшот, ле, Файзулла, ке, ассаламу алейкум, яхшы рахмат. Капотты оча сіламы тілі. Капотланы қазір 220 кін очамыз. Ракетаны капотыны очин. Қайсы бірінің? Окей, рахмат, котта етибор үчүн саламат болуңуз. Аке УЗБ-ге Бугатти келгенби? Келген. 23 көрүлүк, 223 мазасызки жок. Мерседес 200-лар нархын эттим. Немеге силерде салондо Ford Mustang жок, энди талап жок, Maybach жок. 222-ни көрөбүз. Кетти. Растаможка ачылды, силерге канака таасир кылды? Бизге салонумузда факат жой калмай калды, холос. Жүдө эм ишибиз мындан эм жакшы болсо керек, Худо холоса. Хош. Окей, Илтимос, УЗБ-да көрейлі, түшінмадым. Электроавтоларға растаможка болмейді ме? Йоқ, электромобилдерге 15% НДС, ва, яна бір қанақады өзінің толуы бар. Какие различия есть X7 и другой? Они одинаковые, то есть нет никаких различий. В одинаковой комплектации, просто разница в году производства. V-класс кеме игрома бірінші нархына, итоми ма, бізді йоқ. Бентли опкеламыз, опкегамыз ам. Который возле стоит X7, чуманом. Кизигримики капотно очтик. И не охтырген мощность хамасы. Растаможка очиледым, хаварымыз йок. Бугатти канакас киген. Адеш мен сам Вирон киген мады. Спарк яхш көрелді. Спарк зор машина. Дот челленджер хам опкелесілам. Албатта бюртмас осыды. Сіз хохлеген автомобиль опке береш имканы бар. Өзбек тілді рус тілге чумми манды. Өзбек тілді гапрамыз. Енді русче сауал бергенлерге. Шунчу русче жауап бердік. Әке 50%-ны толесам, қолгенні болып толешке бересілам машиналарына. Албатта келесілген халат ойлап көрс болады. Айнан Ариент Мотор Шоурумы. Бірінші салонады фақат. Бұ филамызды. Тор литрлі двигатель. AMG. Бұ 17 yildan 505 chiqqan. 17 yildan ishlab chiqarilgan 5,5 litrli dvigatel ekan. Ha, bitta narsani aytib o'taman. Rahmat kapotni ochganingiz uchun. Bentley Bintayga bor O'zbekistonda, lekin bizda yo'q. Cruise kapotini ochib ko'rsatayim, tozalagan. 5,5. Xo'p, AMG dvigatellari juda ham bir ajoyib tarafi bu, mana bu handcrafted by deb yoziladi, ya'ni qo'lda yig'iladi. Aynan yig'gan o'sha инженер номи ёзилади. Мана айнан бу двигателимизни оти чўта сално тушунарсизлар экан. Йўқ, макул ай бир нарса. Хуллас, мана шу инсон айнан шу двигателни ўз қўллари билан йиғганлар. Mercedes AMG, яъни AMG подразделениясини айнан шу ходими, мана шу номи ўқиёмадик, мен бор узр. Меркул бир нарса, мен бор узр. Мана шу инсон бу двигателимизни йиғганлар. Endi salonni ko'rsamiz. X7 ichini ko'rsatdim, juda ham uzoq efir qildik. IGTV'da bemalol yana qaytib ko'rsanglar bo'ladi. X7 ni kapotini ochingiz, hozir ko'rsam. Rolls-Royce Cullinan yo'q. Manuel Nikolayev bo'lsa kerak, bo'lishi mumkin. Xo'p, 222 S-class, W222 kuzovida S63 avtomobili 5,5 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan. 585 tot kuchi juda ham zo'r. 14-yil ishlab chiqarilgan. Birinchi 222-lardan juda ham zo'r avtomobil. Pneumo podveskalari ham bor, distroniklari bor, nochnoy videniye, ya'ni qorong'ida ko'rish funksiyasi. Marcel deb yozgan Mercedes tili. Manuel mana shu inson o'zi yig'gan. Endi salonni ko'ringlar. 222 W222 kuzovidagi S-klassimiz saloni to'liq qora jigaring hamda qora charm bilan jihozlangan. O'rindiqlarimiz комфорт орындықлы кинетик ярдан білін, яғни бүкін тарафлады, рулі бұргенімізді, мәметтен бақовой поддержкасы бар, яғни бүкін тарафтан ярдан беріп тұрады. Обзор гәп, рахмат. Tesla Roadster қачон шығады, хабарым жоқ. Нархы
Narxi 120000 so'rayman. 120000 narxi. Bugatti qanaqasi keladi? Ishqisan Veyron. Bilaljon akani, aka Bilaljon bilan aka ukam silatdilar. Bilaljon bilan pachta aka ukamiz. Xo'sh, bismillah. Avtomobil mana. Hozir ovozini eshitamiz aziz do'stlar. Buni ovozini eshitinglar. Mana yana bitta ukamiz, bu Valijonov Qodirjon mana. 3-chi ukamiz. Mana 3 ta aka Qodirlarimiz. Eng arzon mashina nechpul va qanaqa mashina? Eng arzon mashinamiz E200 avtomobili. Bu avtosalonimizdagi. Yana Q7 ham bor. Ha, Q7 ham bor. O'rindiqlarimiz elektroprivodda, isitish, sovutish, massaj funksiyalariga ega, eslab qolish funksiyalariga ega. Akustik tizimimiz Burmeister. Hattoki mana tarbetkarman taraflari ham charm bilan jihozlangan. Rulni qaranglar, AMG rul, 222 ni legendarni rul, menga juda ham yoqadi shu rul. 2014 yilda ham W222 chiqqan vaqtda birinchi 222 lardan bo'lib, o'sha birinchi partiyalar adashmasam, bitta AMG ni logotiplari bilan chiqqan. Yana bitta qiziq tarafi, noqsa bu yerda telefon uchun mana tsifrblat bor, mana shu tugmachalar orqali telefon ishlatsak bo'ladi. Juda ham zo'r narsa. Xo'p, podveskamiz Comfort Sport rejimda, pneumo podveskamiz ko'tarish, mana bu yerda Comfort Sport rejimlariga o'tkazish, eco rejim va bu yerda ba'zi bir boshqa rejimlar va mana bu rolik orqali ashularni boshqarish va umuman multimedia tizimimiz bilan boshqariladi. Bentley Bintayga nech pul o'kay to'g'ri, Bentley Bintayga o'ziga qarab adashmasam 500 ming atrofida chiqsa kerak. Elektron tablo, multimedia tizim vaqti zo'r. Tepa qismlari Alcantara, bu yoqda panorama tom. AMG mana shilziklar bilan ovozini eshitdinglar, ovozini eshitib ko'r. Qo'ying sportga chaqiring buni. Aluni ham qo'ying sport. Qo'ying sport. Oh, tu. Gapiyolik ovoz. Oh, bitta orqadan mana bitta gap bo'ldi, bitta orqadan ko'rsam. Xo'p, okey, Prado'ni ko'ringlar, Tros Prado'ni ham ko'ramiz. Rasfod bir 20 taga chiqsa kerak, bor. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Orqa faralar. Tashadi lekin. Prado'ni hozir ko'ramiz. Rasfodi bir 20 taga chiqadi lekin qattiq bossa. Atak shahar ichida 15 litr bo'ladi. 223 uchun rahmat, salomat bo'linglar. Camry yaxshimi yoki Kia K5mi? Kelasi ham zo'r mashinalar. 223 ga yetadigani hali yo'q, juda aqlli, elegant edi shunaqa. Obzor uchun 222 mana. Bulga nechchi benzin quyasiz? Quyamiz. 98 quyish kerak. Orqa salonini mana ko'ramiz. E53 emas, yo S63. Orqa o'rindiqlarimiz 1-klass o'rindiqlari. Orqa o'rindiqlar ham elektroprivodda, isitish, sovutish, eslab qolish, hattoki massaj funksiyalari bor. Orqa monitorlar. Hop, mana bu yerda. Termo podstakanik. Bu yerda mana. Mana bu narsa juda ham zo'r. Sensor telefoni bor. Noqsa bu yerda telefoni chiqib keladi. Вообще zo'r narsa. Mana shu planshetcha orqali orqa o'rindiqlardan boshqaruv tizimi bor. Mashinadan mashina planshet yordamida bemalol orqa qismini boshqarsak bo'ladi. Xo'p, undan keyin bu yerda stolechnica. Mana anaqa narsamiz bor. Shu 223 larda ko'rsatgan narsam bu yerda ham bor. Xo'sh, naushniklari, mana anaqa o'zini Mercedes naushniklari ham bor, Bluetooth naushniklar bular. Mana bu multimediyamizga ulanib bemalol o'zimiz orqada musiqa tinglab ketsak ham bo'ladi. Xo'sh. Narxi 120 ming. Dodge Challenger asa boshqasidan nechi pul ekan? Xabarimiz yo'q, bizda yo'q mashinalar haqida ma'lumot bera olmaymiz afsuski. Aka biz tomon 95 dan kattasi yotdilar bu uradi. Bentley, Mulsanne qancha bilsangiz yetar, afsuski bilmayman. Rolls-Royce Cullinan qanchaligini ham aytib olmayman, xabarim yo'q. Taycan Turbo S qancha keladi? Taycan Turbo S bir 300 mingga yaqin bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Yil 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Probeg nechida? 34 000 kilometr probeg, ya'ni masof bosib o'tgan va bu yerda mana yana muzlatkichi ham bor hattoki. Va mana CD changer, bu yerga muzika qo'yib, ya'ni CD qo'yib, disk qo'yib, musiqa tinglasa bo'ladi. Adashmasam 5 tagacha disk qo'ysa bo'ladi. Mana shunaqa ajoyib vlajniy zavodskoy. Avtodavodchiklari ham bor. Orqada mana AMG shildiklari S63.
Va mana bu o'rindiqimiz to'liq yotadi. Esingizda bo'lsa, oldingi efirda 223 ko'rsatgandim. Xullas, mana shunaqa avtomobil aziz do'stlar, borib haydab ko'rsa bo'ladimi? Haydab ko'rsa bo'lmaydi, lekin ko'rsa bo'ladi. Ha. Va mana bu yerda legendarniy Toyota Prado avtomobili 2019mi, 2020mi bu? 2020-yilda ishlab chiqarilgan 4 litrli dvigatel bilan jihozlangan. Yaponka bu adashmasam. 4 litrli. Ha, oldingizda Bilaljon, mana. Bilaljon. Xo'p. Test drive-ga beriladimi? Yo'q. Qaysi salonni bu? Orient Motors. Orient Motors. Qancha yurganini qaytarib oling. 222 ni deyshtdi. 34 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Narxi 120 ming. GT 60 ni necha pulga tushadi? Taxminan ham bilmaymiz, to'g'risi. Hozir nechta mashina bor salonda? Bir 15 tacha bo'lsa kerak. Bo'lmag'a 15 chiqadi. 15 tacha bor. Xo'p, Toyota Prado 4 litrli qora rangda 2020-yilda ishlab chiqarilgan, 5755 km masofa bosib o'tgan, o'rindiqli elektroprivodda isitish, sovutish funksiyalari bor, qora charm bilan jihozlangan, 3ta qator o'rindiqqa ega, orqada ham orqa o'rindiqlarimiz isitish funksiyasi va klimat kontrol sozlamalari bor. Narxi 82 000. Narxi 82 ming. Mana bunaqa avtomobilimiz ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Narigi katta salonimizda xuddi shu avtomobilni oq rangi ham bor. 2020-yilda ishlab chiqarilgan, 9900 km masofa bosgan, rangi oq, u ham zo'r. Rangida agar xohlayotgan bo'lsangiz, boshqachasini bemalol kelishingiz mumkin. Yaponka bu 82 ming. X7 на капот начали. Для Tesla или Taycan оба хороши, оба совсем разные автомобили, поэтому сравнивать их чуть тяжеловато. Кизигримитки на корсе Олден и Дешептива. Мульсан или S600 Майбах, честно, не знаю. Скорее всего, Мульсан был секере. Мана Олден, кизигримитки на. Хоп, X7 на капот на 40 кена, да? Мана X7 на капот, сатан, чайник петля. Мана. Twin Power Turbo деген, мана 3 литрли турбо двигатель, 340 тот кучиги эге, мана монстр. Японка нема деген, японка деген, бу Япониядан, Узбекистан учун ишлеп чыгарылган автомобилди, булану Дубай базары учун ишлеп чыгарылганы ham бар, яны оше араб давлетлери учун ишлеп чыгарылганы көп, ва Япониядан тоғырдан тоғыры Узбекистанга, Узбекистан учун ишлеп чыгарылганлар бар, мана шу айнан шунака версиясы. Тайтозу Япония. Нема кут, летор, японин дешлеп чыгарылады, японка дегенім, хазы чынтыр бер омау, ше, Узбекистан үшін шлеп чыгарылыған вариантлары, хазыр икунда Ориент Моторста сатылы отген Land Cruiser 300 автомобиллары, барчасы тоғырдан тоғыры Япониядан, Узбекистан үшін молжанленген комплектациялды келеді, ва 3 ил кафалат берілады автомобиллеге. Болды, опси. Bugatti Chiron'ni yo'lda yura oladimi? Yura olmasa kerak. Restyle katta qilingan 222 litrli tushunmadim. Какой-то бам. Рестайлинг Тошкентда қилинган. Узода қилмаган, Шеттозда қилинган. X7. Хоп, бак нечта X7 дедилар? Адашсан 80 талимиди булади? 85 талими шунақа бўлиш керак. Ҳайни шуни раҳмат, саломат бўлинглар. Қайси бир зўр? Ҳаммаси зўр. Зўр машина Toyota. Ҳаммаси mana shu Ariant Motorsda бор ҳамма автомобилларимиз зўр автомобиллар. Xullas, mana shunaqa avtomobillarimiz bor aziz do'stlar. Efirimizdan 1 soat bo'lib qopti. 1 soatdan beri sizlarni sizlarga uyqu bermasdan эфир оборонымызды өз вақтилан аймастан бізді тамашыға кәнім үшін қатты қор рахмат. Мәне шу әжайып кәйфетті әке Прадоны максимальна комплектациясыны, европейскесіні келтіріп бересілен берамыз. Беймал ол келешілі мүмкін. BMW X5M йоқ. К сожалению, это X5M. Хош. Сауалы басы еллешілі мүмкін. Ош, окей, Bentley Bentayga опти берин, хоп, келили. И сколько стоит? К сожалению, нету и не могу сказать по цене. Маше 213 ko'rsatdi. Rahmat, окей, erinmasdan ko'rsatganingizga. Keyingi safar ko'rsatamiz, aziz do'stlar. Soat 11 bo'lib qoldi. 1 soat efir hozir o'chib qolishi mumkin. O'shaning uchun ming bora uzr, ko'p boshqa bu yoqqa ko'rsata olmayman. Gapi obzorda. Rahmat. Ладно, спасибо, спокойной. Спасибо. Aziz do'stlar, mana shu ajoyib kayfiyatda bugungi efirimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Barchalarga xayrli tun hamda yaxshi kayfiyat tilagan holda, ertangi kuningizda xayrli o'tishini tilagan holda bugungi efirimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. O'z vaqtingizni ayamasdan bizni tomosha qilganingiz uchun minnatdormiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Дорогие друзья, на этом
мы заканчиваем свой эфир. Спасибо огромное за уделенное время на просмотр нашего эфира. Желаю всем спокойной ночи, хорошего настроения и желаю хорошего завтрашнего вам дня. Всем спасибо, очень благодарна за то, что уделили внимание на просмотр нашего эфира. Айз достлар, эфир IGTV-ге жойлоп коямыз, беймалол кайтадан көріп чыксаңыз болады. Саламат бол, радио Квардзо, Нарин, Монтерс радио, вам номлы варсы болады. Яхшы дамалыйлы, сау болыйлы, кейінгі эфирді көрішкінші.